Bilasanmi, o'g'lim, gap mashinada emas, egasida. Kim ekan u? G'irt ovsar-ku. O'sha ovsar Jon Uik. Jon sobit qadam, batartib, irodali. Sen bularni tushunmaysan, Termizak. Bir marta barda 3 kishini tinchitganini ko'rgandim. Qalam bilan. O'g'lim esa rafiqasi vafotidan bir necha kun o'tib, mashinasini tortib olibdi. Kuchukchasini tinchitibdi. Dada, hammasini to'g'irlashim mumkin. Nima? Hech narsa qila olmaysan, pandavaqa. Yigitlarni to'pla. Qancha yigit? Hammasini.